Zafer aka, eşiğini bekittik, mollar çıktı. Xudo xolosa zo'r ishlarni ko'ryapsiz. Somonni ham yiyapti, limuzin. Bu limuzinimiz. Bu Green Ford'imiz. Ekovi ham Samarqandga ketdi, buni Sharxondan oldi. Bu ekovini hali biz obunachilar ham ko'rib qolatdi, YouTube'ga qo'yib qo'yaman. Kimdir u dedi, bu dedi. Mana bu limuzin edi. Mana Green Ford. Kilosi 300 kilo. Endi yarim yarim plus minus bo'ladi aka, borguncha ozib bo'ladi. Nariki 430 kilo edi. Mana, siz ko'rib turibsiz. Biz obunachilarni uyda mana shunaqa bo'lsa Samarqandga jo'natdik. Samarqandni o'ziga ketdi. Mashina Jizzaxniki. Biz ona qanchada turibmiz. Hozirki arg'amchilar nuqtalarini yechib oldik. Molni uchovi ham ketaveradi bexijolat. Somon yay bergan ekan nariga, firmadan olgan edi ekan. Mana shu somonlar yeb ketaveradi bizning mollar. Xo'raligi xo'ra ekan. Bir ikki kun qalasiz, lekin mana unga yaxshilab mehr beradi. Ikkita bitib bor ekan, ikkovlarni donlar qilib qo'ysangiz zo'r bo'ladi aka, xudo xolosa. Pulingizdan baraka toping, molimdan baraka toping. Zo'r pullarga sotdim. Hurmatdan sardorim. Zafar aka. Mana Jizzaxniki. Jizzaxniki. Hali Zafar aka bitta telefon qilib berasiz, o'zingizdan shopirdikidan qilar deyapti aka. Mana burib oladi, mashinani ko'chaga ko'ndalang qo'ydik, shag'al ustidan chiqarib oldik. Isuzu yetdi. Mashina Jizzaxniki lekin. Samarqand sentriga 28 millionga berdik. Mana. Xudo xolasa. Sumka qilib qo'ydim, yo'lda endi xudosi sog' salomat. Zafar akamiz olsa bo'ldi. Bu yer hamma joyda.